Hicama hakkında bazı buradalarımız soraktı. Hicama kanaka anarsa, Rasulullah'dan sünnet markadan. Bana şu kuyudaki edilgen bari hadisler, bana İmam Bukhari, Muslim, İmam-ı Tirmizi'de, Müsnetlerine olgen hadisler, hicama bu Rasulullah s.a.v'dan varlık bugün sünnet amel. Rasulullah s.a.v, hicama degeni, malum bir cahilerden kan aldırışlık. Bu hicamanın asli başlanışını yapıradığım bu sek, Rasulullah s.a.v, İsra ve Miraç geçesi de, Allah'ın huzuruna çıkıp 5 mahalle namazını farzligini alıp düşüp gelirken de peygamberimiz aytadı. Her osmondan osmonga o'tganimda pastga qara. Her osmon farishtalari menga vasiyat qildi. Ya'ni farishtalar nima dedi Rasulullohga? Alayka bi hijoma. Alloh sizga ruhingizning shifosi bo'lgan namozni buyurdi. Biz sizga jasadingizning shifosi bo'lgan hijomani vasiyat qilamiz. Ummatingizni hijomaga buyuring dedi. Juda ko'p hadislar bor, xulosasini aytaman. Sizlar davolanadigan shifolarning ichidagi eng afzali hijoma dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu boshini tevasidan qon oldirganligi, mana kishikidan qon oldirganligi hadislarda rivoyat qilingan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahih hadislar bilan aytib o'tdik. O'limdan boshqa narsaga dori degan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ba'zi hadislarda 72 ta kasalga dori degan. Hijoma qilishlik Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan vorid bo'lgan sunnat amallardan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dushanba, seshanba, payshanba kuni hijoma qildirgan ekan, chorshanba, shanba man qilgan ekan. Subhanalloh, sunnatni ko'ringki, dushanba, seshanba foyda qilgan narsa, chorshanba kuni ziyon qiladi degan ekan Rasululloh. Shuning uchun ba'zi birodarlarimiz mana shu hijomani bir alomatlarini ko'rib qolsak, hayron bo'lmaylik, nima ekan bu? Birodar bir toifamikan, bir firqa paydo bo'lib qoldimi deb o'ylamaylik. Bu Rasulullohdan vorid bo'lgan sunnat. Bu hukumatni, mana shu meditsinasida ham bu qon oldirishlik bu aytilmadi kitoblar, bor narsa. Sahih hadislar bor, agar qiziqqan birodarlar bo'ladigan bo'lsa, kelsanglar, yana bir to'g'ri o'qib berishga harakatda bo'lamiz. Ikkinchi savol shu munofiq odamni namozdagi yoki masjiddagi holati haqida so'ralibdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, ayatul munofiqi salas dedi. Munofiqda dedi, 3 ta belgisi bor dedi. Ba'zi rivoyatda 4 ta dedi. Gapirsa yolg'on gapiradi. Namoz o'qisa ham roza tutsa ham, hajga borsa ham munofiq. Gapirsa yolg'on gapiradi. Agar kimda mana shu 3 ta sifatdan 4 ta sifatdan bittasi bo'lsa, munofiqlikda bir qismi bor. Agar to'rorasi bo'lsa, bu dedi xolis munofiq dedi Rasululloh. Gapirsa yolg'on gapiradi, va'da bersa bajarmaydi, omonat qo'ysangiz xiyonat qiladi. Agar 4-chisi aytiladi boshqa hadislarda, orazlashib qolsa siz bilan, g'ijilashib qolsa ochiq dushmanlikka o'tadi. Ochiq yomonlik tilishlikka o'tib qo'yaveradi. Rasululloh aytadi: "Al-muslimu fil masjidi kal-huti fil ma, wal-munafiqu fil masjidi kal-usfuri fil qafas." Namoz o'qisa munofiq bo'laveradimi? Bo'laveradi munofiq bo'laveradi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan jihodga chiqqan munofiqlar, Rasululloh orqasidan namoz o'qigan munofiqlar. Biz namoz o'qiniga qarab musulmon deyamiz, lekin uni nifog'ini faqat Alloh biladi. Biroq-birodi qalbini bilmaydi. Munofiq odam musulmon odam dedi Rasululloh. Masjidda suvdagi balig'dek yaraydi. Endi munofiq odam masjidda qafasga tushib qolgan qushdek tipirchiladi deydi. Ukalarga shunday gapiradigan gapimizki, assalomu alaykum va rahmatulloh, assalomu alaykum va rahmatulloh. Eshitadi, haqiqatan zarur ishingiz bo'lsa, mayli chiqib ketavering. Lekin hech qanday ishingiz yo'q, ko'chaga chiqib turib, masjidda eshitadi, laqillab turishingiz nimada ta'vil qilish mumkin? O'zi kech qolib kirasiz oxirida, oxirgi safda mo'jallab. Salom berishiga vozlab chiqib ketib qolamiz. Allah sağlasa bu nifoqni belgilardan bittasi. Sigaret haqida so'raldi, bu sigaret haqida juda ko'p gapirildi, bunga ko'p vaqt ajratishga hojat yo'q. Ana shu Muftu Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni shu sigaret to'g'risida gapirgan bir diskini ko'radigan bo'lsanglar, mukammal javob berib qo'yilgan. Bunga qo'shimcha qilish